Podval, trotuar, uyaldı, fundament mishatamanda firganlar uchun yine bu mramorni singan sinikindan brekchi deydi, brechka deydi. Buni shu döşab, palasa bilan 1.20-1.30 dan döşab, keyin shaya kum bilan aralashgan sement o'tirtiradi buni suxoy rastvora. Keyin shlipovka qiladi buni. Oqarib qolmaslik uchun kum, shaya deymiz. Keyin taxtani yog'ochni apilkasi, yani shularni yozib qo'yadilar. Oqarib qolmaslik uchun. Eğer mashin minadigan bo'lsa, teni bir 5-6 cm beton quyib berish kerak bo'ladi. Eğer mashin minmasa, o'zini suxoy rastvor bilan qo'ysam bo'ladi buni. Buni nozik tomonlari ko'p. Ustalar yaxshi biladi, qachon quyish kerak, qachon terish kerak dashni. Uni sir san'ati ko'pdim. Yani qilib bilmaydigan odamlar angsan ekan deb qilib, keyin bizlarga murojaat etib, yo'nib ber, shlipovka etib ber deb qisinib yurganlarning ichchasi. Shuning uchun har bir ishni o'zini ustasi qilgani yaxshi deb o'ylayman. Chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin deydi. 1-2 kunlikda bir odam o'zini uyini zattirgan 100 kvadrat joyini bila bilmas bir ikki ustalar bosgan. Şu brekchini üstü valna bo'lib yaptı, valna. Uni ne yonib bo'ladi, ne boshqa etib bo'ladi. Uni hech etib bo'lmaydi. Faqat dalbitatib preparatorda alt tashab qaytadan bosish kerak bo'ladi. Bu uyasına ortiqcha gruz hisoblanadi. Shuning uchun har bir ishni o'zini ustasına murojaat etgan ma'qul deb o'ylayman. Keyin yine bu sokullara kelganda buni kerama graniti bor, qarasi, marmardan bor, mramordan. Keyin Ko'ksaroy granitlaridan bor, Xitoy zavod. Xullas material ko'p. Kelaversa, gelishtirib ishlaveramiz, sotaveramiz. Xullas nima deymiz? Yana oynalara po'chak tiyagalar bor, nalishnik, podakonliklar po'chakdan. Ustini gruntopga etib beramiz. Travertin bilan qatadi, lekin qoplama qilib beramiz. Xullas aloqadamiz xizmat bo'lsa aytaverasiz.